Qanday ishlarda Alloh taolo shariatda ayol bilan erkakni teng qilganligini ba'zi bir misollar bilan keltiramiz. Birinchisi ilm olish. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadislarida talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin va muslimatin dedilar. To'g'rimi? İlim talab qilishlik erkakka ham, ayolga ham, musulmonga ham, muslimaga ham farz edilar. Demak, ayol islom diniga kirib, islom dini kelib, ilm olish haqqi paydo bo'ldi. Bu da'vatning ortidan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning o'zlari hayotlik chog'ida bir qancha olima sahobiya onalarimiz paydo bo'ldi. Xususan Oyisha onamiz sahobiya onalarimizda eng olimasi edi. 2200 dan ortiq hadis rivoyat qilgan. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni oldilariga ayollar savol berib kelsa, endi parda borda. Shunday vaqtda Oyisha onamiz o'rtada qozilik qilganlar endi bir o'zbekcha qilib aytadigan bo'lsak, u ayol savol beradi. Misol uchun uzrli bo'lish to'g'risida, hayz to'g'risida so'raydigan bo'lsa, Oyisha onamiz Rasulullohdan so'rardilar, Rasululloh aytardilar, Oyisha onamiz hali ayolga tushuntirardi. Shu uchun Oyisha onamizni ham faqiha deyilgan, ham tabiba deyilgan, tibbiyotdan ham ilmi bo'lgan. Ham Rasulullohdan, ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga boshqa davlatlardan vaftlar kelgan, delegatsiyalar. Shular kelganda o'zlari bilan dori olib kelar ekan. Shunday aytar ekanki, "Men buni yesam, men bunga shifo bo'ladi. Men buni yesam, bunga shifo bo'ladi" der ekanda, uni Oyisha onamiz bilib olar ekanlar. Keyin aytar ekanlar, "Bu tabiblik ham qilganlar." Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ayollardan ziyoli bo'lish, ilmli bo'lish, ma'rifatli bo'lishiga qarshilik qilmaganlar. Hafsa onamiz, Hazrat Umar radhiyallohu anhuning qizlari olima bo'lganlar. Shu uchun ayollarni o'rinli aytilgan gapini erkak kishi olish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam birinchi haj qilish niyatida borganlarida Hudaybiya sulhi bo'ldi. Shunda nima dedi mushriklar? Bu yil dedi Makkaga kira olmaysizlar dedi. Qaytinglar dedi. Sulh tuzildi. Juda katta ming sahobalar bilan Rasululloh sallam borganlar. Shunda qaytishga rozi bo'lib sulhga kelishganlarida sahobalarga aytdilarki, "Sochinglarni oldiringlar, qurbonliginglarni so'yinglar" dedilar. Sahobalar sochini ham olmadi, qurbonlik ham qilmadi. Lekin hech qachon unutmang, bu sochini olmasligi, qurbonlik qilmasligi Rasulullohga nisbatan beitoatlik qilib emas, aytganingizni qilmaymiz emas. Shuni qilmasak, balki Rasululloh ana ular bilan kelishuvni bekor qilib hajga olib borar bizni degan umidda edi ular. Lekin hech kim sochini ham olmadi, qurbonlik ham qilmadi. Rasululloh mahzun bo'lib, xafa bo'lib, g'azablanib uylariga kirdilar, chodirlariga kirdilar. Shunda onamiz aytdilar, "Nimaga mahzunsiz ya Rasululloh? Holat shunaqa" dedilar. "Bir yo'lni o'rgataymi" dedilar. "Ha" dedilar, "chiqingda sochingizni oldiring, zahoyani qiling, qurbonlikni qiling, hammasi qiladi" dedilar. Rasululloh onamizni gaplarini oldilarda sartarosh keldi, sochlarini oldilar, qurbonlikni qildilar. Keyin aytdilarki, "Sahoba, endi ham bora olmaymiz. Rasululloh sochlarini oldirdilarmi, qurbonlik qildilarmi? Endi ham umid yo'q. Hammasi sochini oldi, qurbonlik qildi." Rasulullohning zavjalar, bo'lmasa payg'ambar vahiy nozil bo'lib turibdi. Jabroil alayhissalom Rasulullohga hamma xabarni keltirib turgan bir vaqtda, lekin o'rinli bo'lganligi uchun onamizni maslahatini oldilar. Va bu maslahat shariatga ham, sharoitga ham zid bo'lmagan maslahat edi. Shuning uchun ba'zida emas, ko'pincha ayollarning ham fikri to'g'ri kelib qoladi. Shunaqa vaqtda sal boshi egib, "Ja endi anaqa bormaysiz-da, to'g'ri aytasan, sendan ham yaxshi fikrlar chiqadi" desa qo'yasiz. Lekin ba'zilarga shu sal "To'g'ri aytasan, sendan zo'r masalasi" kibr qilib, "Men erimdan aqlliman" deyadi. Yo'q, unaqaga qattiq turing. Farosati bo'lgan, "Men ham fikr bersam erim oladi, shariatda bor ekan" degan ayolga nisbatan qadrlang va uning maslahatini oling.